إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد. Hurmatli va aziz mu'min musulmon birodarlar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi kun ulug' kunimiz Juma kuni. Hajjul masokin, duolar ijobat etiladigan, Janob Rasulullohga aytiladigan salovat sharifalar yetkaziladigan 2 rakaat farz Juma namozi evaziga gunohlar mag'firat etiladigan kun. Allohga hamdlar bo'lsin. Mana shunday kunlarga, shu ibodatlarga tahoratlik yuz bilan, toza iymon bilan oyog'ida masjidi jomiyalardan biri bo'lgan, Allohning baytlaridan biri bo'lgan masjidlardan biriga tashrif qildilaringiz. Alloh taolo barchalaringizni bosib kelgan qadamlariga hasanotlar ato qilsin. Gunohlardan mag'firat qilsin. Alloh taolo shu haq iymon yo'lini tanitdi, adashtirmasin. Adashib yurganlarga ham Alloh hidoyat bersin. Savollar to'planib qolgan ekan. Hammasi ham zaruriy savollar. As-sual nisful ilm dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Savol berishlikni o'zi ham yarim ilm dedilar. Savol berishlikni ham bilish kerak. Agar savol ilmini bilganimizda hammamiz savol qilgan bo'lardik. Hammamizning kamchiligimiz bor. Hammamizni bilmaydiganlarimiz ko'p. Lekin savol qilishni bilmaymiz, bilmay o'taveramiz. Bu nuqson bu. Alloh hidoyat bersin. Tafsir bilan tarjimani ma'nosini aytib bering. Birovlar tafsir deydi, birovlar tarjima deydi. Tarjima bilan tafsirning o'rtasida juda katta farq bor. Tarjimani hamma ham qilaveradi. Kofirlar ham tarjima qilgan. Bundan 100 yil ilgari kommunist bo'lgan Sabrukov degan rus Qur'onni rus tiliga tarjima qilgan. Undan keyin 50 yillar narida Krachkovskiy degan rus bu ham tarjima qilgan. Tarjima qilinaveradi. Ammo tafsir qilish qiyin bo'ladi. Tarjima so'zni Qur'on kalimasini qaysi tilga tarjima qilinayotgan bo'lsa, o'sha tilga o'ntarib qo'yishni tarjima deydi. Ma'nosi bilan ishi bo'lmaydi. Ma'nosidan olinadigan hukmlar bilan ishi bo'lmaydi. Tarjima qilib qo'yiladi xolos mutarjimlar. Ammo tafsir buyuk narsa. Tafsirchilar kaltaydi. Tafsirchilar agar bir ma'nida qaysi tarafga, qaysi yo'nalishga ketayotganini burib qo'ysa agar, butun dunyo ulamolari unga qarshi chiqadi. Tafsir qilish qiyin narsa. Tarjima qilish oson narsa. Tarjimani yuzlagan odamlar tarjima qilishligi mumkin. Qur'on o'zbek tiliga bundan 60 yil ilgari, mana rosa 60 yil bo'ldi. 46-yili Oltinxon To'ram Bombayda nashr qilingan kitob o'zbek tiliga tarjima bo'lgan. Tafsir bo'lgan, tarjima bo'lgan. Undan keyin 80-yillari, bundan 26 yil ilgari bizning katta ustozimiz Domla Muhammadjon Hindistoniy tarjima qilganlar. Bu
Buni bir qancha oyatlarning tarjimasini biz shogirdlik qilib turgan mahallımizda yozib berganmiz, aytib berganlar. Bu kishining tarjimalari hozir Londonda chiqdi. O'zbekistonda chiqish arafasida turibdi. Mana endi buni buyog'ida ko'p tarjimalar bo'ldi. Hammalaringizga ma'lum. Tafsir Payg'ambar alayhisolatu vassalomning davrlarida birinchi tafsirda Payg'ambar alayhisolom o'zlari qildilar. Sahoba ikromlarga oyatlarni tafsir qilib berdilar. Bu zot mufassir avval. Qur'on badiiy tilda tushgan, adabiy tilda tushgan. Xalqqa bu oyatlarning ma'nosini xalqqa yetishtirib bergan zot birinchi bo'lib Payg'ambar alayhisolatu vassalomning o'zlari bo'ladi. Qur'on 23 sanada tushdi. Ba'zida bir oy, 40 kun. Ba'zi roviylarda aytishdi 3 yil ham Qur'on tushishligi to'xtab qolgan. Sabab o'shani tafsiri bilan xalq tanishsin. O'shani hukmi hayotga kirsin, hayotga aralashsin. Tafsir og'ir narsa. Tafsir bilan tarjimani yer bilan osmoncha farqi bor. Tafsir tushuntirib beradi. Alloh nima uchun bandalarga shu oyatni jo'natganini ma'nosini tushuntirib beradi. Hazrati Abdulloh bin Mas'ud radhiyallohu anhu qiyomatning alomatlaridan shuki dedilar, odamlarda Qur'onni tarjimasi qoladi, tafsir ko'tarilib ketadi degan ekanlar. Bu degani tilovat qilishaveradi, aytishib ham beraveradi, hayotda ko'rinmaydi degan ekan. Tafsiri, haqiqiy ma'nosi, Qur'onning hukmi, Qur'onning ruhi ko'tarilib ketadi odamlardan. Ikkinchi alomat, Qur'onni tilida o'qiradi hamma, ma'nosi bilan ish olmay qo'yadi. Chiqib olib, lafzlar o'qigan Qur'onini teskarisini qilaveradi odamlar. Bir g'arich tilovat qilingan lafz lafzdan bir g'arish nariga o'tmaydi. Ya'ni qalbga o'tmaydi, amalga o'tmaydi degan. Bu ikkinchi alomat. Uchinchi alomat shunday kun keladiki, qorilar bir umr o'qib yurgan Qur'onlarini ertamanda turib o'qiy olmay qoladilar. Qur'onni hech kim o'qiy olmay qoladi, Qur'on ko'tarilib ketadi degan ekanlar. Qur'on ko'tarilib ketishligidan ilgari o'qinglar degan ekanlar. Qur'on to'g'risida, tarjima to'g'risida, tafsir to'g'risida mana shu 3 ta alomat bor birodarlar. Shunday kunlar bo'lyaptiki, 10, 15, 20 yillik sinfdosh uchrashuvlar avjiga chiqqan. Shariatga tushadimi shu ish? Maktabda o'tganiga 10 yil bo'ldi, 15 yil bo'ldi, 20 yil bo'ldi, 30 yil bo'ldi qilib uchrashuvlar. Maktabda o'tganingizda 16 yoshidingiz. Endi balog'at yoshiga o'tgan qizlar, balog'at yoshiga yetgan, ana endi maktabda bitirishligi bilan 1 yil, yarim yil, 2 yil ichida kuyovga chiqib ketadi. 5 yildan keyin uchrashuvga ilgari yigitlar bilan uchrashadi endi. 10 yildan keyin 2-3 ta bola topgan, nariyada yigit ham 3-4 ta bola topgan, bolalarini tashab, bu xotinini tashab, bu ayol bolalarini tashab, erini tashab uchrashuvga keladi-da. Billa partada o'tirganidek, sen menga hazrasharding, mana qanarsa 8-martda to'ppa qilganidek, ona ikkovi yigit meni talashardinglar deyib beradi qizlar, ha? Shunga uchrashuvga keladi. Fasod.
gunoh, isyon, bid'at, shariatga xilof. Bilmay shunaqa uchrashib, bitta uyda dasturxon qilib o'tirib, qani oling palonchixon, oling pistonchivoy qilib o'tirganlar tavba qilsin. Istig'for aytsin. Qaytib bu bema'ni ishga qo'shilmasin. U endi boshqa erlik olib ketdi u qizlar. Siz boshqa xotinlik olib ketdingiz. Endi nomahramsiz. Bir yerda uchrashib o'tirib, yoshligingizda qiliqlaringizni eslashingiz gunoh kabira. Gunoh ishlar qaytarilmasin dedi Payg'ambar alayhisolatu vassalom. Eslanmasin, zikr qilinmasin dedi. Siz o'sha maktabni nimani, qaysi maktabni bitirdingiz? Islom maktabini bitirdingizmi? Kufr, dinsizlik maktabini bitgansiz. O'sha maktab vaqtlaringizni eslaysiz-mi? O'sha kufrni eslaysiz-mi? O'sha yillaringizni orzu qilasizmi? Gunoh. Oyoq og'risa paypoqqa masx tortsa bo'ladimi? Oyoq og'risa paypoqqa emas, o'ziga ele masx tortib qo'yavering. Shariat juda keng yo'l beradi. Shariat la ikroha fid-din dedi Alloh taolo. Dinda og'irlik yo'q dedi Alloh taolo. Ad-dinu yusrun dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Din yengillik dedilar. Og'riyotgan bo'lsangiz tahorat olmang, tayammum qiling. Ayolsiz og'riyotgan bo'lsa, sovuq suv ta'sir qiladigan bo'lsa, masx torting, tayammum qilib oling. Shariat ruxsat beradi. It boqsa nima bo'lishini aytib bering. It boqsa uyga farishta kirmaydi. Mashna bo'ladi. La nadkhulu fil bayti fihi kalbun va suratun dedi Hazrat Jibril alayhisalom. Biz itlar bor uyga, surat bor uyga kirmaymiz. O'tgan ota-onalarning rasmlarini juda chiroyli qilib qiblaga terib qo'yiladi. Ashirda o'sha qiblaga qarab namoz o'qiladi. Musulmon odam bu peyda qilmaydi. Ba'zi ulamolar orqada bo'lsa mayli deyishgan. Bu ham namozga mayli degan. Shu uyda namoz o'qishga mayli degan. Bo'lmasa uyga kirib namoz ham o'qilmaydi. Musulmon kishi surati bilan qolmaydi. Musulmon kishi namoyi a'moli bilan, sadaqai joriyasi bilan qoladi. Inson vafot qilgandan keyin undan hamma narsa to'xtaydi. Faqat sadaqai joriyasi qoladi, ilmi qoladi, solih farzandlari qoladi. Namoyi a'molga shu davom etib turadi. It tekkan suv, it tekkan idish tahoratga arzimay qoladi. U idishda qaytib tahorat olmay qoladi. It tekkan narsa yuvish kerak bo'lib qoladi. It yeb ketgan ovqatdan qolgani, agar ovqatlarga it tegib qolsa, yalab qo'ysa, ba'zilar harom degan. Ochiq harom degan. Ulamoi mutaqaddiminlar bor. Bu ulamoi mutaqaddiminlarning fatvosi. Ulamoi mutaakhirinlar bor. Ya'ni avvalgi ulamolar, keyingi ulamolar degan. Keyingi ulamolar mana masjidlarda kechasi endi qulflanadigan bo'ldi. Ulamoi mutaqaddiminlar masjidda qulflash harom deyishgan. Masjid musulmonlarning yotoqxonasi, musofirlarning tushadigan joyi. Uyiga kechasi kelgan odam shaharda bir chekkasida uyi. Mashinadan, poyezddan bir yerga tushdiki, masjidga yaqin uyiga juda uzoq yo'l boradi. Yo'llarda itlar bor, qaroqchilar bor, xavf, xatar bor. Masjidga kirib yotish kerak. Masjid ochiq bo'lishi kerak. Masjid ochiq bo'lish uchun
Sahobalar davrida masjid bo'lishi kerak, ularning davrlarida bo'yra bo'lgan xolos. O'g'ri kelib masjiddan bir narsani o'g'irlab olib chiqib keta olmaydigan bo'lgan. Bizning davrimizda nima bo'ldi? Gilom bo'ldi. Gilomda ham bo'yin sunmadik, to'shak solib qo'yiladigan bo'ldi masjidlarda. Biz shunaqangi yumshoq yerda ibodat qilmasak, biz arzanda bandalarmiz. Endi bu to'shak, bu gilomlarni endi saqlashimiz kerak. Nariyadiylar o'g'illar chiqib ketib qoladigan bo'ldi. Ular mutaaxirlar bayram namozdan keyin kechasida endi qurib qo'yaylik deyishdi. Ruxsat berishdi. Demak, o'g'rilar ko'paydimi endi? Bitta masjidda emas, uyda ham o'g'ri olib ketadigan bo'lib qoldimi? Endi haris, ya'ni qo'rg'ashlik, shuni saqlashlik niyatida it boqsa ruxsat deyishdi. Uni nima qilinadi endi? Uyingizni oldi tarafida emas, orqa tarafida. Odamning nazari tushmaydigan tarafda, katayda. Tashqarida sizni ust-boshlaringizga, idishlaringizga tegmaydigan darajada boqish kerak. Uydan tashqarida. Kim buni qiladi endi? Agar hozir endi uylar ombor bo'lib ketdi, mana Xitoylar kelib, bozorlar bo'lib, Qorasuv jahon bozori bo'lib ketdi-yu. Endi bularni endi saqlash kerak, yo odam olish kerak, yo it olish kerak bo'lib qoldi. Xo'p. Urushtirish uchun, ziynat uchun, maqtanish uchun boqsa bo'lmaydi, birodarlar. Oshig'ini pastiga shimini tushirib yurishni hukmini aytib bering. Harom. Vaylun lil aqob deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. O'sha oshiqqa shimda libosda shu yerda shupurib yurishligi kibrdan dalolat ekan. Uzun ust-bosh kiyishlik kibrdan dalolat ekan. Oshig'ini ochib yursa, qandaydir odamga mana bu kostyum shimda bir formasiga to'g'ri kelmay qoladi-da. Lekin kibr, mana shu bilan kibr sindirilar ekan. Oshiq do'zaxda o'tda dedilar payg'ambar alayhisalom. Qaysi oshiqlar o'sha yoqib turadigan. Endi bizning zamonamizga kelganda liboslar shu Yevropadan ta'sir bo'ldi. Madaniy om bo'lib ketdi, shunday qilib loaqal namozda endi shimni peshini, poychasini qaytarib olishligimiz sunnat, birodarlar. O bir yigit yozyapti. Men falon shahar boshqa yoqdan masjidda oldidan kelaman. Savdo qilgani masjidga buyaqib bozorga o'tamiz. Domon tirikchiligimiz shu yoqda bo'lgandan keyin mana shu yerdagi masjidlarda juma o'qib qolyapmiz. Jamoat namozlarini o'qib qolyapmiz. Bir birodarim aytdiki, hamma o'zini yaqinidagi masjidda o'qish kerak dedi. Shuni shar'iy hukmini aytib bering. Bozoringiz yo'q bo'lsa ham, tirikchiligingiz bo'lmasa ham, omi odamlar katta jamoatlik masjidga kelsin. Shar'iy hukm. Yerdan fayz olsin. Olimlarning suhbatlaridan ta'lim olsin, diniy tarbiya olsin. Olim odamlar, olim yigitlar jamoati ozroq masjidga borsin, ashirga ham fayz bo'lsin. Ana shu yerda ham savol-javoblar bo'lsin. Olim yigitlar, olim odamlar uzoqroq masjidga bo'lsa ham jamoati katta masjidga kelsin. Bu yerdan fayz olsin, ilm olsin, tarbiya olsin. Bitta masjidga borishlik shart emas. Masjidga kelib bir joyda o'tirish ham shart emas. Joyni o'zgartirib o'tirilsin, qiyomat kunida sizga guvoh ko'paysin. Ey birodar, qoraka, siz o'tgan safargilardagi savolimizga javob bermadingiz, Allohdan qo'rqing. Savolimizga javob bering. Allohdan hammamiz ham qo'rqaylik. Biz ham navbati bilan javob beraylik. Uzr.
qabr azobi e'tiqod bobiga olinadimi? E'tiqod bobini avval bilib olaylik. E'tiqod bobini avval bilib olsak, savol qilmaymiz, hamma narsani o'sha e'tiqod bobiga solib ko'ramiz, yo'q bo'lsa, demak e'tiqod bobiga olinmaydi deb bilaveramiz. E'tiqod bobi iymon. Iymon. İmanı mücmal var, imanı mufassal var. İmanı mücmal, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah bitti, bunun şeriki yok. Bütün başka şerik bilecekler müşrik ular. Muhammedur Resulullah, Allah'ın elçisi Muhammed, qolgan payg'ambarlarda elchiligiga iymon keltiramiz, hukmi to'xtagan, mansub bo'lgan. Hamma kitoblar mansub bo'lgan. İncil'de Allah'ın kalomiligiga iymon keltiramiz, ammo hukmi to'xtagan. Tavrot Hazreti Musa payg'ambarga nozil bo'lganligiga iymon keltiramiz, hukmi to'xtagan. Zabur Hazreti Davud alayhissalomga tushgan, iymon keltiramiz, hukmi to'xtagan. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ dedi Allah Teala. İslam, şu İslam'dan başka din kabul kılınmaydı endi dedi. Hammasi to'xtadi. Biz ibrat uchun İncil'de monday deb kelgan ekan, Tavrotda monday deb kelgan ekan degan ibratli gaplarni gapiraveramiz. Boshqa dindagi faylasuf olimlarda aytgan shiorlari, gaplarini gapiraveramiz. Mana Manasda ham vasiyatlarini gapiraveradi. E'tiqod bobiga olinmaydi. Ibrat, nasihat shoirlarda ichib olib, kayf qilib turib bir zo'r baytlarni yozib olgan bo'lsa, hali baytlarni o'qiramiz. E'tiqod bobiga olmaymiz. O'sha ibrat uchun, ta'lim uchun o'qib qo'yaveramiz. E'tiqodni bilib olaylik. E'tiqod iymon. Iymon mujmal bor, ya'ni jumla qilib aytib qo'yilgan. Mufassal bor, tafsilan bayon qilib berilgan. Shuni bilib olaylik. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh iymoni mujmal. Avvali shu. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bilan islomga kiriladi. Islom doirasiga kiriladi. Endi-chi endi shu bilan bo'ldimi yo'q, endi mufassal bo'ling. Nima qilamiz mufassal bo'lish? Amantu billah. Birinchisi Allohga iymon keltiramiz. Va malaikatihi. Malaikalarga iymon keltiramiz. Nima u malaikalar? Allohning huzuridagi zotlar. Ular uxlamaydilar. Er-xotin bo'lmaydilar. Yemaydilar, ichmaydilar, gunoh qilmaydilar, urushmaydilar. Rakkaballohul malaikata an aqlin bila nafsin. Alloh taolo tarkib berdi malaikalarda aqllar. Faqat aqlda yaratdi ular. Bila nafsin. Ularda nafs yo'q. Malaikalarda shunday deb tushunamiz. Uni aksi bor. Varakkabal bahaim an nafsin bila aqlin. Alloh taolo hayvonlarni nafsdan yaratdi, aqlsiz. Ularda aql yo'q. Shuning uchun ular harom desa ham halol ular uchun. Enasi gap bolasi oshib olsa ham tuqqan bolasi bilan zino bo'lmaydi, halol. Go'shti ham halol, suti ham halol. Nimaga aql yo'q unda? Alloh taolo aqlni olib qo'ygandan keyin hisob kitob qilmaydi. Hisob kitob qilmaydi. Do'zaxga azob yo'q ularga. Inchunun insonlarning orasida ham milliontadan bittasini aqlini olib qo'ygan. Bir umr namoz o'qimaydi. Bir umr g'usl qilmaydi. İçkilik ro'para bo'lsa ichaveradi. Harom ro'para bo'lsa yo'radi. O'lishi bilan jannatga kiraveradi. Nimaga? Aql yo'q edi unda. Siz bilan bizda aql bor. Aql ne'matini Xudo berib qo'ygan. Aqlni berib turib dinni taklif qiladi. Aql yo'q odamga dinni taklifi yo'q. Ana malaikalarda aql, faqat aql, ularda faqat savob bor. Bahoim hayvonlarda faqat nafs, aql yo'q. Gunohni gunoh deyilmaydi.
وَرَكَّبَ ابْنَ آدَمَ مِنْ كِلَيْهِمَا. İnson farzandini Alloh taolo ikkalasidan xalq qildi. Aql ham bor, nafs ham bor. Aql bilan ibodat qilamiz. Mana jumaga kelamiz, ta'lim olamiz, duo qilamiz, yig'laymiz. Xudoga yaqinlik qilamiz aql bilan. Nafs bilan gunoh qilib qo'yamiz. O'g'irlik qilib qo'yamiz, zino qilib qo'yamiz, qimor o'ynab qo'yamiz, ichkilik ichib qo'yamiz, yolg'on gapirib qo'yamiz. Nima uchun yolg'on gapiryapmiz? Nafs bor-da. Nafsni himoya qilyapmiz-da, bir narsani foyda qilyapmiz. Foyda bo'lmasa yolg'on gapirilmaydi. Bekardan bekar yolg'on gapirilmaydi. Nafs boshqaradi shuni. Ana endi kim aqli bilan yashasa, maloikalardan yuqori turadi dedi. Nima uchun? Maloikalarda nafs yo'q, qiladigan ishi savob o'zi. Mana inson nafsi bo'lib turib, aqli bilan ish qilganligi uchun maloikalardan ham yuqori bo'ladi. Ammo aqli bo'lib turib, hayvonning ishini qilgan insonlarchi hayvondan ham battar bo'ladi. Aqlni ishlatmadi. Hayvonda ishlatay desa, asha aqlni o'zi yo'q edi. Demak, mana shunday nafssiz yaralgan farishtalar olamini bilishligimiz e'tiqod bobiga keladi. Buni bilmasak kofir bo'lib qolamiz, birodarlar. Va kutubihi, kitoblar, Allohdan tushgan hamma kitoblarga iymon keltiramiz. Hukm to'xtagan, mansub bo'lgan. Qur'onimiz hukmi to'xtamaydi, qachongadir qiyomatgadir. Mana e'tiqod mana. Va rusulihi, Alloh taoloning yuborgan rusullarini hammasiga iymon keltiramiz. Hammasini haq deb bilamiz. Hammasiga tushgan shariatda haq deymiz. Hammasiga tushgan kitoblarda haq deymiz. Payg'ambarligini haq deymiz. Ammo hukmi mansub bo'lgan deymiz. Bizi payg'ambarimizning oxirgi xotamul anbiyo, undan keyin payg'ambar bo'lmaydi, undan keyin endi kitob kelmaydi. Endi shar'iy hukm o'zgarmaydi. Qur'on hukmi qiyomatga davom etadi deb e'tiqod qilamiz. Val yawmil oxir, qiyomat kuniga. Qiyomat kuni keladi deb e'tiqod qilamiz. Kim ko'rib qo'yibdi, qachon bo'lar ekan desa agar kofir bo'ladi odam. Bu e'tiqod bobi deymiz. Val qadara xayrihi va sharrihi minalloh. Mana bu e'tiqoddan juda orqada qolib ketganmiz bo'ladi. Qadar kullu shay'in biqada'in va qadar dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Har bir shay, har bir narsa Allohning qazosi, qadari bilandir dedilar. Insonning rizqi taqdir qilindi onaning qornida dunyoga kelib vafot bo'lgunga qadar 7 qat osmonning ustiga chiqsin. 7 qat yerni ostiga kirsin. Alloh taqdir qilgan rizqdan bir bug'doy barobari yo ziyoda yo kam qilolmaydi. Mana buni atini e'tiqod deydi. Val ba'th ba'dal maut. O'limdan keyingi yana qaytadan tirilishlik. Mana buni atini iymoni mufassal deydi. Buni atini e'tiqod deydi. Shuning ichida bor ekani azobi qabr yo'q ekan. Demak, azobi qabrni e'tiqod bobiga olmaymiz. Unda azobi qabrni nimaga olamiz? Azobi qabr to'g'risida musulmon odam qanday tushunchaga ega bo'ladi desa, hadislardan olamiz ekan. Payg'ambar alayhisolatu vassalom menga Qur'on ilmi berildi va Qur'on ilmicha yana ilm berildi dedilar. Buni hadis bilan bayon qildilar. Mufassir avval Qur'oni Karimni Payg'ambar alayhisolatu vassalom sahobalarga 23 yil mobaynida tushuntirib berdilar va shu Qur'on ilmicha yana menga ilm berildi dedilar. Buni hadis bilan bayon qildilar. Mana bu Payg'ambar alayhisolomning hadislarini muhaddis olimlar
hadis olimlari bizga yetkazib berdi. Alloh rahmat qilsin, Alloh rozi bo'lsin bu zotlardan. Biz bu aqlimiz bilan tushunmas ekanmiz. Mana shu kelgan hadislarda bir katta qismini mutawatir hadislar deyilar ekan. Buni hamma sahobalar, hamma muhaddislar rivoyat qilgan. Bu mufassirga qarasangiz ham shu hadis bor. Mana bu mufassirda muhaddislik kitobiga qarasangiz ham bu hadis bor. Mana bu mushtahidga qarasangiz ham bu hadis bor. Bu mutawatir hadis. Demak bu naq, bu aniq bu. Ikkinchi hadisi bor. Sahih hadislar. Buni Imom Buxoriy zot xizmat qildilar. Bu sahih hadislar. 11,000 hadisni rivoyat qildilar Imom Buxoriy. O'sha eshitgan odamini siz kimdan eshitdingiz? Falonchidan. O'shunga borib so'radi. Siz shu rivoyat qildingizmi? Siz kimdan eshitdingiz? Falonchidan. Borib qaysi bir sahobiyga va o'sha sahobiy orqali Rasulullohga rivoyat ulangan bo'lsa shu hadisni oldilar. Mashnaqa har bir hadisning orqasidan shu xizmatni qilib 11,000 hadis to'pladilar. Shuning uchun bu zot hadis olamidagi eng buyuk zot bo'lib qoldilar. Sahih hadis. Mana bu hadisni ham olamiz. Uchinchi hadis. Buni ham olamiz. Muttafaqun alayh. Mushtahidlar, olimlar to'planish turib bir hadisni hukmini oldilar, ittifoq qildilar. Ya'ni buni ustida ittifoq qilindi degani muttafaqun alayh. Bu hadisni ham olamiz. Endi 4-hadis, ofoq hadislar, ahad hadislar deyiladi. Ya'ni bitta roviydan kelgan. Qolgan roviylarda bo'lmagan hadis. Mana bu azobi qabr to'g'risidagi rivoyat ahad hadislardir. Ya'ni bitta roviydan rivoyat qilingan. Biz buni e'tiqod bobiga olmaymiz, ammo bunga e'tiqod qilamiz. E'tiqod qilamiz. Azobi qabr bor deymiz. Bundan panoh so'raymiz. Payg'ambar alayhisalom panoh so'raganlar, panoh so'raymiz. Azobi qabr bor deymiz. Bor bo'lsa, e'tiqod qilsangiz, bunga dalil desa, Payg'ambar alayhisalom ketayotganlarida qabristonni oldidan o'tib ketayotib, sahobalar bilan birga to'xtab qoldilar. Va bittalariga aytdilar, ana xurmoni shoxidan ikkitasini sindirib kelinglar dedilar. Abkelib ikkita qabrni boshiga surib qo'ydilar. Arzimagan narsa bilan azoblanyapti bu ikkalovlari dedilar. Bittasi chaqimchilik qilib qo'yardi. Ikkinchisi o'zini bavlidan parhez qilmas edi. O'zini bavlidan, siydigidan ehtiyot bo'lmas edi. Shunga azoblanyapti dedilar. Biz bunga e'tiqod qilamiz. Olamiz, chaqimchilik qilmaymiz, bavlimizdan ehtiyot bo'lamiz, istinjo qilamiz. Azobi qabrdan panoh so'raymiz. Ammo e'tiqod bobiga olmaymiz. E'tiqod bobiga olinsa, birov agar shunga ishonmay qo'ysa kofir bo'lib qoladi. Alloh saqlasin. Xo'p, mana bu endi bir varaq yozilgan, katta varaqda yozilgan narsa, 5 vaqt namoz o'qisa, Allohning ibodatini qilsa, jum'aga kelsa, doim og'zidan Alloh Rasul og'zidan kelib tursa, bu pulni olib vaqtida bermasa, nima qilish kerak deydi. Mol olib ketgan bo'lsa-yu, vaqtida muomalasiga javob qilmagan bo'lsa, nima qilish kerak deymiz. Sotib oldingiz. 30,000, 20,000. Odam mol shu yillar sudrab yursa, nima qilish kerak deymiz. Kallasini ololmasangiz, qamab qo'ya olmasangiz, nima qilish kerak? Hay Alloh taolo hidoyat bersin. Hozir bironta odam bo'lmasa kerakki, mashlaqangi muomala qilib qo'yib birodariga, qarindoshiga, mahalla ko'yiga, tijoratda sherik bo'lib yurganiga shuni azobini tortmay yurgan bo'lsa. Hammada bor bu. Bu haqiqatan bu o'zi dinga qaytishimiz kerak ekanda. Bir odam tijoratga urayotgan bo'lsa, o'zini tijorat ilmini bilib o'zini urishligi farz ayinda bu.
farzi ayn. Kuyovga chiqayotgan qiz nikoh ilmini, taloq ilmini bilishligi farzi aynda. Uylanayotgan yigit nikoh, taloq, mas'uliyat, xotinda bola chaqani tarbiya qilish ilmini bilib uylanishligi farzi aynda. Shuni o'rgatmagan ota-onasi gunohkor bo'ladi. Taloq ham qilaveradi. Xotinini haydab ham boraveradi. Ko'chaga ham chiqarib yuboradi. Chunki ilmini bilmaydi, shu gunohkorligini, mas'uliyatini bilmaydi. Demak, tijorat ilmini ham bilmasdan bozorga kirib olib, atrofidagiga qarab turib, qarasa Mercedes minib yuribdi, uyda qilyapti, men ham shunaqa qilishim kerak, shunaqa qilishligim uchun o'tirishchiligim bo'lmaydi, kattaroq ish qilishim kerak deb turib, kattaroq ish qilayotganlarga borib, aka edi, uka edi, qarindosh edi deb turib olib oladi-yu, o'tirib oladi edi. Dindan kecha olmaydi, namoz ro'zani ham qilib yuraveradi, beraman deb yuraveradi. Buyog'i ham ketaveradi, buyog'i ham ketaveradi. Xurjun. Demak, illat nimada? Ona ilmni bilmadi-da, tijorat ilmini bilmadi. Qarz ilmini bilmadi. Savob, gunoh ilmini bilmadi-da. Mana shuni orqasidan shunaqangi bo'lyapti. Maslahat bering deydi. Jon ukalarim, men nima deb maslahat bera olmayman. O'zimni ham boshim qotib yotibdi. Buning uchun islom qozisi, islom xalifasi bo'lish kerak. Geziroq shular bo'lsa, hammaning nimasi o'rniga tushib ketsa. Gavharoy, Feruza, Ilola degan qizlarimning ismlarini aytib bering. Bu endi shaxsiy kelib so'rashlik kerak edi, mayli hamma bilib olsin. Gavharoy bilan Feruza degan ikki qizingizning ismi bitta. Feruza degani o'zbekchasiga gavhar degani. Gavhar degani farschasiga Feruza degani. Ikkovi. Hilola degani oyxon degani. Hilol oy degani. Oyxon, oy Mamad deb qo'yamiz shu. Ayollarga hijob kelgan mahalla, hijobsiz ayollar uylariga ham bora olmay qolgan ekan. Endi biz nima qilamiz deyishib, hozirgi ummatning iymoni bu darajada deb bo'lmaydi. Shunday iymon sohiblari bo'lishlik uchun qanday amal qilishligimiz kerak? Demak, iymonni mustahkam qilishligimiz kerak ekan. Iymonni zaiflashi, buni muolaja qilish, iymonni sahihlashtirish, iymon risolalari degan kitobimizning ikkinchisida mana shu haqda bayonot berilgan. Avval gunoh ishlarni tark qilinadi. Katta-yu kichik hamma gunohdan tiyilasiz. Endi savob ishlarni imkoniyatingizdagi hammasini qilib boraverasiz. Jamoat bilan namoz o'qiysiz, halol rizq iste'mol qilasiz, ilm o'qiysiz. Ilmsizlik bilan har qancha qilingan ibodat, bandalik nuqsonga qarab ketaveradi. Ilm hidoyat nuri bu. Ilm sizga halol haromni Alloh taolo aytadi: "Va ma yastavil a'ma val basir." Ko'zi ochiq odam bilan ko'zi ko'r odam barobar bo'ladimi deyapti. Bu degani ilmli odam bilan ilmsiz odam barobar bo'ladimi deyapti Alloh taolo. Ilm tarafiga qadam qo'yishingiz kerak. Ilm lahatga do'q farz. Wala zulumatu wala nur. Qorong'ulik bilan yorug'lik barobar bo'ladimi deyapti. Yorug'lik ulamolar ummatni yo'lini yoritib borar ekan. Qorong'ulik ilmsizlik ekan. Ulamolar aytganlar, biror kunim agar bitta hadis, bitta oyat, bitta halol harom hukmni bilmasdan o'tkazgan bo'lsam, mana shu kunim zavol kerak. Biz birodarlar bugun yaxshi foyda qildik deymizda. Mana kunimiz barakali bo'ldi bugun deymizda. Ko'p pul foyda tushib qo'yar, bu kunimiz barakali bo'ldi deymiz birodarlar. Bu baraka emas. Baraka Allohga manzur bir ibodat qilgan bo'lsangiz, ashkuringiz baraka. Payg'ambar alayhisolatu vassalomda pul yo'q edi, baraka yo'q edi bu zotda.
qiyomatga doğru barakani yo'lini ochib berib ketdilar. Hazrati Umar roziyallohu anhu vafot bo'lganlarida qarz bo'lib ketdilar. Xalifai ro'yi zamin, Amirul Mu'minin qarz bo'lib ketdilar. Baraka yo'qmidi ularda. Hazrati Umarni Rasululloh janoblari halqalaridan turib ketayotganlarida bu yurgan ko'chadan shayton yurgani qo'rqadi deganlar. Bu zotda shunaqa baraka bor edi. Iymon barakasi bor edi. Bu zot kelib ichkarida maxfiy o'qilayotgan namozni tashqariga olib chiqqanlar. La ilaha illalloh deb pichirlab o'tirganlarni tashqariga chiqib, la ilaha illalloh degizganlar. Baraka bu zot dedi. Ammo pul barakasi yo'q. Qarzidilar. Bir kun Rasululloh janoblari xutbondan keyin ko'chaga chiqdilar. Abu Bakr chiqdi, orqasidan Umar chiqdi. Nimaga chiqdinglar dedi. Sizni chiqargan narsa bizni chiqardi dedi. Uchalovlari ham qornilari och edi. Uylarida yeydigan yarimta non qolmagan edi. Ularda baraka yo'qmidi? Ular islom barakasini olamga yoyib ketgan zotlar bo'lgan. Xo'p, vaqt bu qolgan. Musulmonlar har xil yo'llarni tutib adashishmoqda. Televideniyega nazar solsak, katta davlat siyosatdonlari musulmonlar birlashib ketishlaridan xavfsirashmoqda. Musulmonlar birlashib ketsa, ular bilan qanday muomala qilish haqida bosh qotirishmoqda. Biz oddiy musulmonlar boshimiz qotib qoldi. Qaysi biringlarga ishonish kerak? Qur'on va sunnatda bu haqda xabarlar bormi? Xabarlar bo'lsa tiniqlashtirib bering. Oyatdan bor, hadisan bor. Oyat karima agar dinga itoat qilinsa, hamma bir bo'lsa, bir yoqadan bosh chiqarsa, ikki dunyo saodati bo'ladi. Alloh taolo yolg'on gapirmaydi. İkki dunyo saodati deganda, mana bu dunyoda kimda uy muammosi bor, kimda tirikchilik muammosi bor, umumiy davlat muammolari bor. Mashinalar yog'lari bo'lsin, gazlar bo'lsin, asfaltlar bo'lsin, imoratlar bo'lsin, ziroatlar bo'lsin, hammasi islom asosida bo'ladigan bo'lsa Xudodan qo'rqib qilinadi. Qoraxo'rlik yo'qoladi, aldamchilik yo'qoladi, ekspluatatsiya deb odamlarni xalqi kuchidan foydalanish degan egoizm yo'qoladi. Islom bo'lsa agar, bu dunyoning saodati. Oxirat saodatichi. Bu dunyoda Xudodan qo'rqib, ibodat qilib, halol yashagan odamlarni Alloh taolo oxiratda o'zini va'dasiga yolg'onchilik qilmaydi. Jannatni tayyorlab qo'ygan Alloh taolo. Endi musulmonlar birlashib ketsa kofirlar qo'rqadi. Bilmaganligidan musulmonlar birlashib ketsa bir chekkadan kofirning kallasini olmaydi. Bir chekkadan ularni qul qilmaydi. Ularga aytiladi, islom dinidagi mana narsalar harom, mana shu harom narsalarni qilishmaysan deydi. Ko'chada ichkiligini ichmaydi, qimor o'ynamaydi, ayollari qamoqni ochib yurmaydi, ammo musulmonlar foydalanayotgan hamma narsadan foydalanaveradi. Kofirlar hozirgi yashayotgan hayot darajasidan bir necha barobar yaxshiroq yashaydi bunda. Islom deydilar buni. Islom o'zi salomat, boshqa birovlarga ham salomatlikni xohlaydigan din bu deydi. Qachonki islomga tajovuz qilinsa, endi unga javob qilinadi unga. Musulmon kishining yerini kelib bostirib, shahrini, mamlakatini vayron qilsa, endi unga javob qaytariladi. Musulmon kishi o'zini mamlakatidagi jizya to'lab kelishib yashayotgan kofirlarni himoya qiladi. Payg'ambar alayhisolatu vassalomga oldilariga bir yahud kelib, musulmonning ustidan haqqini, mana bu meni haqqim edi, mana bermayapti dedi. Musulmon aytdi, bu yolg'on gapiryapti dedi. Yolg'on gapirayotganligiga dalili bormi dedi, musulmonning dalili yo'q bo'lib qoldi. Yahudning foydasiga hech berdilar.
Yahud foydani olib ketib, qaytadan keldi. Men sinovdim dedi. Men sinovdim dedi. İslamda haqligini bildim dedi. Bu o'zi haqida bu. Lekin dalili yo'qligi uchun dalili yo'q narsani foydasiga hal qilmaydi islom. Payg'ambar bunaqa ish tutmaydi deb eshitgan edim, rostmi yolg'onmiki deb sinovdim dedi. Agar haq bo'lsa, kofirda haqligini payg'ambar, qozilar, xalifa, amirlar, boshliqlar, imomlar kofirni foydasiga hal qilib beradi. Agar u haqdor bo'lsa. Musulmon bo'lib turib tuhmat qilayotgan. Musulmon bo'lib turib iymonini yutib, unga yolg'on guvohlik qilayotgan bo'lsa agar, uni jazosini beradi. Ana islom davrida kofirlar ham haqqida yashaydi. Ozod yashaydi. Serob yashaydi. Biz buning uchun nima qilishligimiz kerak? Avvalo islomda hamma hukmlarga itoat qilishligimiz kerak. Islomni bir-birimizga yetkazishligimiz kerak. Alloh taolo hidoyat bersin hammalarimizga. Alloh taolo insof bersin. Ana shunday kunlarni ham Alloh yetkazsin. Va axiru da'wana alhamdulillahi va salamun ala man ittaba'a al-huda. Allohumma a'izzal islam. Allohumma a'izzal islam. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ko'p birodarlar duo so'rabdilar. Eng duo so'raganlarning ichida bittasi chin dillaringizdan, qalbingizdan bir duo qilib beringlar. Meni odam o'ldirganlikda tuhmat qilinyapti. Jamoatning duosi bilan haqiqat topilsin deb umid qilaman. Duo so'rayapti. Tuhmat balosi yomon balo ekan birodarlar. Bir ayol, men Sultonobod mahallasiga kelin bo'lib tushgan edim. 3 farzandim bor. Shu farzandlarimga islom tarbiya beradigan otasi ichyapti, ichishdan to'xtab qolsin deb duo so'rayapti eriga. Farzandlarim haq tarbiya bo'lsin deb erining insofiga duo so'rayapti. Kimlardir safarga ketgan farzandi to'g'risida, kimlardir safarga ketishligi to'g'risida, yana kimlardir og'riyotganligi to'g'risida, yana kimlardir ishlari yurishmayotgan qolganligi to'g'risida hammalarining haqlariga duo qilamiz. Alloh taolo ko'rib biluvchi zotdir. O'zi kifoya qilsin, o'zi shifo bersin, o'zi barakot bersin, o'zi hojatlarni ravo qilsin. Mana bu masjidimizga katta boshlagan ishimizga ozmi ko'pmi yordam qilgan iona ihsonlaringizni Alloh qabul qilsin. Masjidimizni barakoti, masjidimizni jamoati, masjidimizni obodligi bundanda ziyoda bo'lsin. Birodarlar, hammalaringiz qilgan ishlaringiz bilan shu darajaga keldi. Bundan 20 yillar nariyog'ida 600 ta odam o'qir edi. 6000 ta odam o'qiyapti. Demak, 10 baravarga kengayibdi masjidimiz. Bu Allohning fazli bu. Sizlarni qilgan e'tiqod, ixloslaringiz, o'sha 1 so'm, 5 so'mdan berayotgan pullaringiz bilan shunaqa bo'ldi. Alloh taolo hammalaringizdan rozi bo'lsin. Siz bilan bizdan shunday obod masjidlar, obod yurtlar qolsin. El yurtimiz tinch bo'lsin, oxiratlarimiz xayrli bo'lsin. Taqabbalallohu minna va minkum bi rahmatika ya arhamar rohimin.